Assalomu alaykum, yana bir bor o'rtoqlar, yaxshimisizlar, sog'lom yuribsizlarmi? Bu yerda shu o'rtancha jo'jalarimizni boqib turibmiz. Bu yerda ham aralash 10 kunlikdan 3 kunlikdan jo'jalar bor shu yerda. 10 kundan o'tganlar ham bor, bular 10 kundan o'tgan. Shu 10 kundan 10-12 kundan, o boshda chiqqanlar 10-12 kundan buyog'i 3 kunlik edim bor jo'jalar. Anasi ikki edi, birisini oldim, birisi boqib turibdi. Birisini tayinlab ham sig'a ekanlar. Tovuq jo'ja uncha induktin nima so'g'iladi. Chidaydi sovuqdan. Yeyishdan ham bemalol deshallarda yotadilar, anasini atrofida yotadilar. Ha, induktin atrofidan bir tayina kirib, o'zini bir issig'i urib, bunday is talab emas. Shu chidamliroq bo'ladi. Brahma jo'jalarimiz. Ne bular? Черный. Oy, bu yerda лимонный lar bor. Bular dekan jo'jalarimiz. 11 dona dekan jo'ja bor bu yerda. U shu oriyanda o arg'i videoda ko'rgan katta dekanlar bilan bir ota onasi shularni bu ukalari endi bu xolos. Shu ko'rib turganlaringiz. Xudo xohlasa bular yaxshi narsa. Shunday gap, shunday holatda boqib turibmiz jo'jalarni. Keyin o'rtoqlar yemini keladi, bo'lsa yemini so'raydilar. Yeminda nima bor? Yeminda F1 bor, Start bor, Makkuni bor, ozgina bug'doy kepagi bor. Yeminda hozir yeb turganlar. Bularni keyin qaynagan tuxum, bir xom tuxum hammasini aralashtirib, keyin bir dona chesnok ham to'g'rab berdim. Bemalol chesnok, bir dona chesnokni jonli maydalab bersangizlar bo'ladi jo'jalarga. Ishlarini tozalab ozgina jo'jalarni bir o'zine getirib turadi. Holatlari yaxshi jo'jalarni ko'rib turganlaringiz. Buning poteriya yo'q. Xudo xohlasa bu yondan ham bo'lmag'ay. Buning poteriyamiz yo'q. Bu yerda jo'ja soni ko'proq. 40 atrofida jo'jamiz bor bu yerda hozir. Shu sotiladi deganlarimiz shu brahmalar sotamiz deb qo'yibmiz endi xudo xohlasa bor sotiladigan brahmalarimiz, qarashoq savdolarimiz bor kamroq bu yerda. Bular mramor jo'jalarimiz xo'rozdan chiqqan jo'jalar. Bular mramor bo'ladi. Oq pet, qora pet aralashib chiqib turibdi. Xudo xohlasa yana sal vaqt zo'r bilinadi. Jo'jani bosdi. Suvi shu qaynab sovigan suv o'rtoqlar. Ne bir oddiy suv yo boshqa qo'yib turganim yo'q. Iloji boricha sho'r kran suv ham bermanglar, shu vodoprost suv bo'lsin, shu qaynab sovigan bo'lsa vodoprost suv. Endi sho'r suvni yo kran suvlarni ham qaynatib sovutib bersa bo'ladi. Undan shu agar iloji bo'lsa, ya sho'r suv bermagan yaxshi dejakman-da, sho'r suv bermagan yaxshi jo'jalari. Shu holatda boqib turibmiz o'rtoqlar. To'g'risi poteriya yo'q. Xudoyimga ming shukr. Hammasi Allohdan uni, lekin shu bu yil yaxshi bo'lib turibdi jo'ja boqish, jo'jalarning sifati, tuxum chiqishi ham yaxshi bo'lib turibdi, jo'jalarning katayish foizi ham yaxshi bo'lib turibdi. Induklar zo'r. Indukni endi hammasi ham emas, bor jo'ja ola jo'radorlari bor, lekin hozir bu indukimiz umuman aytib turganimdek shu 10-12 kunlik jo'jalar ham bor, 2 kunlik jo'jalar ham bor. Umuman bir cho'kib, ya meni bolam emas degan narsani qilmadi. Umuman hamma jo'jani tayin olib turibdi bu indukimiz. Xolos ajoyib. Bu qo'rq induklar ochiqda issiqda yotibdi, haloqlab yotibdi bular. Hozir soya tushadi. Yine Brahma tovuğumuz yatgan. Külşoluk atıp koygan. Azgına üstünü basıp koyup man yeter açaman. Bir olmaşık kalsın degan maqsadda. Hinduklarimiz almashib hindukni do'stlar, doğrusunu aytaman. 3 kun, 3 bozor kuni Hankada bozor bo'ladi. 3 kun bozorda oldim. Üstünü patini tushirganlar, bilmayman necha tushirganlar üstünü patini. Og'amda shunday edi. 5-6 kunlik jo'jasi bor edi deyinda. So'rasam, уже birinchi partiyasi bir chiqardi dedi. Egasi aytdi. Indukni holatini ko'rsam, yaxshi indukni holati. O'zimni ayrim induklarim mana ham holati yaxshi ekan. Uncha o'zini yo'qotib qo'ygan emas. Нормальный, вес joyida. Shunday holatda induk ekan. Shu bilan oldim. Endi qimmat ham emasdan. Yaxshi bahoda oldik. Bozordan bunday qimmat bo'ladi, kamdan kam bo'ladi. Shu bozorga chiqqan narsa bozor bahosi bo'ladi, arzonroq yuradi. Shu arzonroq bahoda oldik, yaxshi bahoda. Olib keldim-da, shu yerda qo'ydim, oldini bostirib 1,5 kun qo'ydim. Vaqtni o'rnida shu xaltani tushirib oldini bostirdim, qo'ydim. O'zi qo'yganimda yotgan ekan. Shu kechrakdan turib ketmasin deb oldini bostirib qo'ydim, kechrak ochib berdim. Yatdi shu bilan, turmadi. Azonda qarasam turib yurgan ekan. Azonda turib yurgan ekan. Keyin necha ekan deb demay qarab turib edim. Geldidan o'zi yana yotib qoldi tuxumlarning ustida. Shu bilan yotibdi, endi bani o'tib yotibdi bu. Almashib yotibdilar. Ma ziyoni yo'q. Mana shu tuxumlar chiqa olmasa, tuxumlar sovutmasalar bo'ldi. U nerda yotganini farqi yo'q. Yotsalar bo'ldi. Hali bilan hech qaysi bilan joyida yotgani yo'q. Hech qaysi biri. Hammasi o'zi almashib yotibdilar. Ko'rib turganlar. Bir danasi ham joyida yotgani yo'q, ey, bir danasi ham. Shundoqlar ham boshqa yerlarda yotgan induqlar. Bular ham hammasi boshqa yotgan induqlar. Asosiy tuxumni sovutmasalar, jo'jani cho'kib, jo'jaga napadang etmasalar bo'ldi bizada. Shu holat, shu gap. Ya o'rtoqlar, bizadek parrandalarimiz ko'rib turalaringizdek. Savollar, maslahatlar, biza bilmaganlarimiz bo'lsa bemalol kommentariyada yozsangizlar, javob ham yozamiz, o'qib hamma narsani o'zlarimizga kerakli narsalarni ham olib turibmiz. Rahmat kuzatuvchilarimizga. Bizani yerdan kuzatuvchilar, yerdan bu narsa bilan shug'ullanadiganlar bor. To'g'ri maslahatlarni, to'g'ri gaplarni yozadilar. Shunga qarab o'zlarimizga kamchiliklarni ham to'g'rilab turibmiz. Bemalol yozsangizlar, agar yangi boshlovlar bo'lsa, savollar bo'lsa, bemalol Telegram nomerlarimiz, kanal bir profiliga ko'rsangizlar bor, hammasi WhatsApp, Telegram hamma nomerlarimiz. Shu yerda aloqaga chiqsangizlar, biz ham qo'ldan kelgancha maslahatlarni berishga, yordam berishga harakatdamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Qo'llab-quvvatlab tursangiz xursand bo'lamiz. Hammaga rahmat.